Assalomu alaykum ustobalar, yashadagi kuzatuvchilari. Ko'pak kerak edi menga. Uchaman deyapman meni. Navro'z mal. Akalar. Navro'z maldan. Navro'z malda sekin. Bitta menga ko'pak topaylik. Ali ichiga tiqib olib bitsa zarar yo'qmish. Bilmadim endi. Qanaqa zararli, qanaqa zararsiz. Red Bull qanoqlantiradi, uchadi deydi-yu ashinasi akalar. Bizda uchamizmikin deb uchgani oldik, uchta bo'ldi shekilli. Uchish maroqli-ku. Bitta uchaylik, uchib olib. Palmalar qaranglar. Ustiga chiqib kokosdan hozir uchaylikmi, akalar, nima deysizlar? Teshigi yo'q, drill topish kerak, teshish kerak uniki. Olish kerak. Mana Navrozma ko'rib turganinglardek. Akalar, vashsim ko'pchilik pul so'ragan. Lekin pul yo'q. Pul yo'q, Red Bullga pul bor, xoma. Onasini hamsa. Bittasi 500 ming so'radi. Bittasi 300 ming so'radi. Yana bittasi 400 ming so'radi. O'zim xotirim 300 ming so'radi. Mana ikkita 300 ming, bitta 400 ming, bitta 500 ming. Qarz so'ragan odamlar bor. Pul ko'p, to'g'ri, lekin nima deydi? Meni chiqmaman. Mana shu ma'na emas, ma'nan bo'layotibdi akalar, to'g'risini ayting. Daxuya chiqim bo'lib ketdi o'zichi. Mana shu oyda o'zida ko'payib ketdi chiqim. Keyingi oyga tushib qolar chiqimlarim. Lekin mana shu oyda o'zida tiqilayotibdi chiqim. Nasa pul so'rashadi mendan. Boysiz, ha boyman. Lekin o'sha boy bo'lganimda ham o'zimga ham yetmayapti, tushunasizlarmi? Ashunda ham o'zimga yetmayapti. O'zimga qachon uchun yashashim kerak-ku meni. 27 mingga oldim men o'lgur haromini ichgani. Onasini ham 27 ming. Baridan kechdim, endi mazasini bir ko'ramiz endi.